Assalomu alaykum do'stlar. Bugun biz sizlar bilan KPUAS programmasi to'g'risida gaplashamiz. Bu programma orqali biz telefonimizning qaysi sistemada ishlayotganligi va qanday sistema o'rnatilgan va uning ichida qanday protsessor ishlayapti va shunga o'xshagan barcha ma'lumotlarni bilishimiz mumkin. Ya'ni ko'pchiligimiz har xil telefon ishlatamiz va u telefonning telefon ishlayotgan narsalarning originali yo Xitoy va boshqa davlatdan o'rnatilganligini ham ko'rishingiz mumkin. Ya'ni bu yerda telefoningiz to'g'risidagi barcha ma'lumotlarni ko'rsatib beradi va uning operativkasi qancha, ekranining razmiri va barcha funksiyalar to'g'risida to'liq ma'lumot beradi. Bu programmani Play Marketdan yuklab olishingiz mumkin. Birinchi navbatda bu programmaga kiramiz. Ko'rib turganingizdek, sok, ya'ni birinchi qismni ko'rsatib o'tmoqda. Kores, ya'ni nechta qismdan iborat ekanligini. Va bu yerda men sizlarga bir nimani aytib o'tmoqchimanki, bu yerda mana bu ya'ni to'rt qismga ajralgan. Agar shularning soni qanchalik ko'p bo'lsa, ya'ni telefoningizning ishlash skorsi ham shuncha baland bo'ladi. Ya'ni operativniy pamyatiga bog'liq hisoblanadi. Keyingisi sistem bo'limiga o'tamiz. Bu yerda telefonimizning modeli to'g'risida va nomi, ekrani qaysi razmda ekanligi, ya'ni hard drive to'g'risida ma'lumot beradi va versiyasi to'g'risida va operativniy pamyat to'g'risida xabar bergan. Mana bu yerni ko'rishingiz mumkin. Deyarli 2 GB'ga yaqinlik ekanligini ko'rsatib o'tmoqda va bu yerda shu root prava yo'qligi haqida ham ko'rsatib o'tmoqda. Keyingisi batareya, ya'ni batareya to'g'risida ma'lumot beradi. Ya'ni batareyangiz agar slabi yo boshqa bo'lsa, bu yerda boshqacha yozuvlar paydo bo'ladi. Albatta, hozir bizning batareyamiz ham yaxshi sifat ishlatganligi uchun good deb yozilgan va keyingi qismi esa bu necha foiz zaryad olganligi to'g'risida va hozir power so'kilgani o'zi qaysi zaryad olyapti yoki olmaganligi to'g'risida ma'lumot beradi va temperaturasi ko'rsatib o'tilgan va eng oxirgisi uning necha voltda ekanligi to'g'risida ma'lumot ko'rsatib o'tilgan. Bu ma'lumot har soniyada o'zgaradi, ya'ni telefoningiz zaryadi past bo'lsa past qilib ko'rsatadi. Va keyingi qismiga o'tamiz, ya'ni ekran sensor. Ko'rib turganingizdek, sensorning qay darajada ishlayotganligini ko'rsatib o'tmoqda. Va bu yerda shu programma to'g'risidagi nastroykasi va boshqa ma'lumotlar mavjud. Agar nastroykaga kirmoqchi bo'lsangiz, KPU settingsni bosasiz. Va bu yerda kerakli o'zingizga shu yerdagi biror qismni tanlaysiz va save tugmasini bosasiz. O'ylaymanki, kanalimizga obuna bo'lish esingizdan chiqmaydi va like'ni bosing. Kanalimizga yangi videolar kundan kunga qo'shilib boradi. Albatta, sizlarga sog'lik salomatlik tilab qolamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' omon bo'ling.